Ekan biznes uchun mana birinchi liniyada joylashgan joyimiz sotuvda. Mana bu Bobur parki bo'ladi, to'g'ri. Mana shu uchastkamizda sotuvda 5 sotixlik tashkil qiladi. Fasadni ham ko'ryapsizlar, katta. Гостиница uchun, mehmonxona, bog'cha, xo'p, частный maktablar qilish uchun juda ham qulay joy, juda zo'r joy, azizlar. Olib foyda qiladigan joy. Bunaqa joydan hayotda sotuvga joy chiqishi juda qiyin bo'ladi. Mana kirishimiz bilan ko'ryapsizlar. Katta. Xohlasangiz buni buzib qursangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz shu holatida restavratsiya qilib tashlasangiz ham bo'ladi. Mana bu tomonga o'zi yengil instruksiya qilib, mana pishgan g'ishtdan qilib qo'ygan, o'tgan ancha puli o'zi tiqib qo'yishgan. Endi pul kerak uchun sotilyapti. To'rt burchak uchastkamiz, lokatsiya zo'r, Yakkasaroy, Konstitutsiya ko'cha, Bobur parki oldi birinchi liniyada bo'ladi, azizlar. Uyimiz ichlari ham remontli holatda. Narxi 760 ming, kelishtirib beramiz sunnatiga ozgina. Mana shunaqa joydan, yaxshi lokatsiyadan, qimmat lokatsiyadan izlab yurgan yaqinlaring bo'lsa, bir biznesni zo'r yuritaman deb, постоянно доход keltiradigan joy quraman degan joylar bo'lsa, mana shu yerga qilib telefon qilaverasizlar, biza zo'r narxda hal qilib beramiz. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Narxi 760 ming, do'stlar. Ko'rishganda ko'rishguncha omon bo'ling.